Toshkent shahrining o'zida qancha fuqarolarimiz boshqa viloyatlardan kelib chiqib, qurilishda boshqa sohada ishlayapti. Endi uni vaqtincha propiskaga turib ishlash kerak degan talab bor. Biz o'tgan yil mehnat kodeksini olib tashladik-ki, ishga kirishda o'sha propiska talab qilinmaydigan bo'ldi o'sha. Lekin amaldagi barcha tartiblarda qolyapti propiskani talablari umumiy qoidalar sifatida. Bular bu yerda vaqtincha daromad qilib ishlayapti, boshqa qilyapti. Amaldagi propiskaga vaqtincha turishni mexanizmi oson emasdi. Shuni oqibatida ishlagan pulni endi uyimga olib ketaman degan paytda, afsuski, tuman ichki ishlar bo'limlarida ko'ryapmiz. Avtobus oboriladi bir kunda. Hammasiga o'sha vaqtinchalik tartibga rioya qilmadi deb, propiska tartibiga deb jarima qo'llayapti. Bor pulni mana shu yerda yana tashlab ketyapti ular. Shuni o'tganda aytdim, iltimos shuni bir vazirlik bilan bog'lanib, qanaqadir bir mexanizm qilib beringizlar buni deb. Hozir men bu yerda qonun loyihasida ko'rdim, o'sha vaqtinchalik band shaxslarga mehnat guvohnomasi degan bir yaxshi bir institut kiritilyapti ekan, lekin buni ichida ham buni ko'rmadim. Keyin iltimos shuni bepul qilib bersak, bu yerda pullik masala qo'yilyapti. Agar shu guvohnoma berilsa, iltimos bepul qilaylik buni. Mana shu qonun loyihasiga shuni iloji bo'lsa, konseptual nirog'dimi? Kiritaylik shuni. Shu orqali balki yecharmiz shuni. Tamal huquqlar, insonning ijtimoiy tamal huquqlari bular. Bularga amal qilmaslik. Hozir shu fikrimni oxirigacha yetkazib olishga ruxsat bersangiz, davomini o'qisangiz, ya'ni har qanday cheklovlar qonun darajasida belgilanishi kerak degan norma mavjud. Ya'ni qonun osti hujjati emas, hukumat hujjati emas, qandaydir idoraning hujjati emas, qonun bo'lish kerak degan va propiska bo'yicha O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilingan. Agar siz ma'lumotingiz uchun bu qonun Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan ma'qullangan, senat tomonidan ma'qullangan, o'sha qonun darajasida bugungi kunda asoslari bilan turibdi. Qaysi holatda Toshkent shahar, Toshkent viloyatida propiska qilish asoslari deb qonun bilan turibdi. Shuning uchun formal nuqtai nazardan, konstitutsion huquq nuqtai nazardan men 100% men o'zimga amin bo'lib aytishim mumkinki, bu holatda o'sha konstitutsion talab bajarilgan. Albatta bu narsa noqonuniy, noto'g'ri, sababki O'zbekiston Respublikasida har qanday fuqaro o'sha har qanday ijtimoiy kelib chiqishi, tili, dini, millati boshqasidan qat'iy nazar qonun oldida teng. Buni Toshkentda yashaydimi yoki viloyatda yashaydimi, uni hech qanaqangi diskriminatsiya holati bo'lishi mumkin emas. Har qanday joyda faqatgina davlat xavfsizligi nuqtai nazaridan, o'sha ijtimoiy jamiyat xavfsizligi nuqtai nazaridan qanaqadir cheklovlar kiritilishi mumkin. Lekin analogi propiskani aralagan bo'lsak, buni hech qanaqangi va xavfsizlikka aloqasi bor narsa emas. Chunki propiskasi bor odam kamroq, propiskasi yo'q odam ko'proq deyish o'zini mantiqsizlik. Shuning uchun bu narsa konstitutsiyaga ham, qonunlarga ham zid hisoblanadi. Sizlar ham kelib haydaydi bir xil paytda, hammani haydaydi. Sizlar ham aytinglar. Haydamaydimi yo? Payti kelsa haydaydi. Gap qo'qmanglar, bemalol gapiringlar. Nima kerak bor buni? Biz ishlaymiz, pulimiz topib ketyapmiz-ku. Mersalarga borib biz xalaqit qilayotganimiz yo'q. Kelmaydi turib, hammani haydaydi. Hamma ketadi yo bir narsa bo'ldi shu.